mana bugun New Jersey'ga yana bir trakni ko'rishga keldim. Ikkita trakni ham shu yerdan olganman. Bu yerda bitta tanishim ishlaydi. Mark degan Arrow Truck Sale. Mana bu traklari juda ko'p har xil traklari bor bu Arrow'da. Juda ham ko'p joyda bor. O'z ichkariga kirib, men o'shani frontasini kalitini olib, sizlarni ko'rsatishga, narxlarini so'rashga, videoga olishga harakat qilaman. O'z ko'ramiz. Markus. Hello, Mark is here? Mark is not here, no sir. No? Let me get something. Okay. Men hozir menejer bilan gapirdim. Bular bu yerda meni taniydi. Mana unaqa traklari bor. Endi qarasalaring, mana. Mana bu trak 66950. Bu bilaman narxi juda qimmat yozib qo'yilgan. Chunki men shu trakni 56 mingga olganman. Shu trakni 56 ga menga beradi. Bu 66 ming yozib qo'yibdi, bu noto'g'ri. Kenworth, menga bilmay, Kenworth'dan haydamaganman, ko'p o'rta bitta o'rtam shuni haydaydi. Men haydamagan bilmayman. Mana bu if you want 670, I have 670, it's cheaper than 780. This one? Yeah. It's open? No, this one is sold, but I have a same like that. It's a 500. Oh, I want to see inside. Manya Volvo juda ko'p yoqadi. Yeah. Let's no problem. Oh, I see. I think this one. Mana bu tochni o'zimni ikkita trakinga o'xshaydi. Nimasi buni menga yoqadi? Ballonlari original Bridgestone. Bu recap, maz recap degani mana bu ustidan ikki qavat bo'ladi, bu o'ziniki. Tochna o'shani kopiyasi. Shu trakka keldim. Ichini o'z TO. Thank you. This both of this? Oh, this one. Hozir ichini ko'rsataman. Mana qarasalaring, ichi juda toza tutilgan bu trakni mana. Shofyordan ikkinchi sideniyasi umuman ishlatilmagan, kam ishlatilgan. Faqat bitta spalnisi bor, matras. Ichi katta, xolodilnikni xolodilniki bor. Bu trakni. Do you want me to start now? Yeah, go ahead. Let me first check the engine. Yeah, sure. Let me just record inside. Of course, take your time. Enjoy. Yes. If you pause, take the other key. Okay. This is maroon 780. This one? Yes. Okay, I'll check this one. Yeah, too. Check both. I'm just delivering truck to this guy. Yeah. So no problem. I'll come. Between here and there. So you have both trucks, I'll you have check. Both keys. I'll be with you shortly. Yeah, no Thanks, problem. Robert. So one of ichkarisi, o'sha mana. Trakimni ichkarisiga o'xshaydi. Tochna o'shani o'zi bu. Kopiya. Shu kompaniyani traki juda ham zo'r. Ko'z to'zmasin. Umuman xarajat qilmaganman. Faqat o'sha balon уже 100 mingdan ko'p haydadim. Ichi mana o'sha matraslari bilan juda ham toza tutilgan trak bu. Juda ham menga shunga bitta bet bo'lsa ham bizlar mashin toshamiz, xolodilniklarni ichi, tozaligi. Bu yaxtona. Menga shu trak juda ham yoqadi. Buni qanday zo'rlab haydamaganda bu trakni. Mana bu qarasalaring. Yonlardan ma'lum, sidenlardan odam o'tirmagan mana. O'tirmagan. Keyin ko'p mana bu rullarga e'tibor beraman. Trakni ko'p haydaversa rullar ketadi.
keyin mana bu knopkalariga e'tibor beramanmi, mana bularga toza tutilgan, mana bu rangini ham qara, ko'p ketkazilmagan ranglari, mana bularni ha, bunisi bu standart, bu ketadi. Shularga mana e'tibor beraman, sidenlarga mana e'tibor. Bu sidenisi mana bu ham ko'p ishlatilmagan. Hozir yoqaman bu maylini, hozir ko'ramiz qancha mayli. Buni 66,000 yozib qo'yib, chunki bular biladi, men buni 2 marta olib bularga maqtaganimda bular narxini ko'tarib qo'yibdi, lekin menga mana o'zimni narximda beradi bular. Mana hozir yoqamiz qani, mayli. Mayli endi. Bu kaladona kimasi? Azmanasmi? Mana 483 mil. Ну, давай туда. Да, где-то. Еще трак сюда мне упадет. Моторы нормальные. Бу оригинальный майл. Амбламан. Бу тракны бирта шофёр унча көп 2 йилни ичида мунча көп айдаш мүмкин. Бу 2015 менимча. А 2015. 3 йилни ичида 480 дан ортык битта шофёр айда алмайды. Бу оригинал майл. Агар 2 мана бу 2 талиги болса, хозир мен экинчисини көрсөтөмөн. Уже разницасы маалым болот, көрөсүңөр. Biz motorni bitta tekshiramiz. Boshda olganimda traklarni men buncha bilmaganman. Nimadan tekshirish kerak, qanday, haligacha ham to'g'risini aytsam, buncha ham yaxshi bilmayman, no o'zimcha bilaman. Remontlarini remont qilib, bu mayda-chuydalarni qilib o'rganganman. Mana balonlari. Bu balonlar yangi ekan, vobshe yangi balon. Mana qaranglar, mana bu знаки shu yergacha kesib almashtirish kerak. Ki bunda ancha bor. Hali bu kamida bir ishda yursa kerak. Motorni ochamiz, ko'ramiz ichini. Bu motori mana bu Volvo. Volvoning motori menga juda yoqadi. Chunki garantiyasi katta, transmissiya bilan motorga 750 000 mil beriladi. Buni kilometrga 1.6 ga ko'paytirsalaring kilometr bo'ladi. Mana taglari yo'q, hech qanaqa nimalar oqmagan. To'g'risi turibdi, menimcha yog'ini almashtirilgan. Nima yapti? Qani? Balonlari qo'y, svejiy ekan. Radiatori qani, radiatori. U traklarning balonlari oldingisi Michelin edi, Bridgestone, Michelin, bular qimmat balonlardan hisoblanadi. Farqi yo'q, endi bu Bridgestone ekan. Yangiroq balonlar menga yoqdi. Radiatori top toza. Bilmiyorum bunlar almıştırgan mı? Top toza. Tagları şu motordan yok okması, yonlardan yok okması anık çotki hali yursa bo'ladi da 100-150 ga yaqin yuras biz problemi. Balonları uzun iki original recap. Mana bu o'zimdan ko'rsatgan rekaplar qanaqa bo'ladi? Rekap ustidan Amerikada rekap deyiladi. Haydalgan balonlarni ustidan yana bitta nima qo'shadi ustiga. Bitta slov mana bu rekap mana. Mana bu balon rekap. Bu haydaysiz, mana bu ko'rayotgan bo'lsangiz, bu clay qilingan. Mana bu ustiga bu clay qilingan. Bu ham yuradi, lekin men yurmayman bunaqa balonlar bilan. Çünkü mana bunisi ochilib ketadi.
bu yomon. Shunga o'sha original bo'lsin, qanaydir nima bo'lsin. Bridgestone zo'r balonlardan biri. Recap mas bu aniq. Shoklarni ko'rish kerak. Shu bu safar olganda men obязательно buni yaxshilab tekshirib, уже опытны бул. Mana bu tormozlari mana yap yangi bo'lgan ekan. Bunisini mana bittasini almashtirgan, bittasini almashtirmagan nimasini. Mana bunisi zanglab yotibdi. Agar olsam buni albatta almashtirilaman. Ular ham almashtirilmagan. Mana bu rost taraflari almashtirilgan. Bu taraf ham mana o'z ko'rsataman. Birinchi olganimda hammasini almashtirib bergandim mana. Diskalari qaranglar. Bu yangi, svejali turibdi. Mana bu tarafdagisi nimaga rost tarafdagisi yangi-yu, chap tarafdagi eski, tushunmayman. Lekin tormozni pat mana bunisini qarasizlaring. Bu zanglab yotibdi. Lekin ichkarisidagi padlarni almashtirilgan, hali yangi qo'yilgan, nomerlari ma'lum. Usti almashtirilmagan. Buni olishda bular men uchun almashtirib beradi. Namoz chotki. Mana shu tur yana bitta planim olish, hali bir qarorga kelmadim. Treyler ham zavodda u ular ham qarab o'tiribdi. Bitta ne yapamiz endi? Bu Volvo. O'zimni mana lakiga o'xshaydi. Agar yana bitta shundan olsak, agar 3ta aka-ukalar bo'ladi. И mana bu Volvo'ni o'zmanga aytdi. Qara deb bu 780 lik. Bu qimmatroq sali turadi. Mana bu ham balonlar recap, qaranglar mana. Recap degani mana ochilyapti. Ustidan mana bunaqa rezin qilgan, xuddi yangiga o'xshaydi. Bu ko'p shunga mana e'tibor beraman. Menga yoqmaydi bunaqa balonlar. Mana buni ham o'z ko'ramiz. Volvo'ni ham ichi. Oldinki balonlari yangiga o'xshaydi. Oldingisi yangi ekan. Trans King вообще bo'p eshitmaganman bu balon Trans King. Umuman mani maslahatim Michelin, Bridgestone, Goodyear, oldingi balonlarni hamma vaqt yaxshisini qo'yish kerak, chunki siz og'ir yukni toshasiz. Og'ir nimni xudo saqlasin. Birontis teshilib qolsami, u ketdi u. Bitta balonga ekonom qilaman deb olding. Orqadagisi ham farqi yo'q, bittasi yorilsa ikkinchisi bilan haydab ketiladi. Lekin oldingisi yorilsami, bu yomon bo'ladi. Endi bunisini ko'ramiz. Qandaydir salonlari marmorli ekan uni. Mana bunda уже shu trakda shuna eshikdan ochdim, qandaydir hid keldi. Bu material уже ko'ryapti, menga material yoqmaydi. Biz ham ichkarisiga kiramiz uni. Qanaqa ekan? Mana buni ham bullari hali svej, mana bu yerlari обычно yeyiladi, yeyilishi yaxshi turibdi ular. Ichisi toza ushlangan. Ko'p mana bular shalaq bo'lishi ham mumkin mana. Yo, bu shalaq emas buncha. Bu yangi, bu ham yaxshi ishlatilgan ekan. Yaxshi ishlatilgan trak. Просто ichi material. Buni narxi 84 ming qilib qo'yibdi. $84,000. Bu 2016-yil. 2 yil bo'ldi mana. Tepachasida buni lyuki ham bor ekan. Bu yerda уже bu boshqacha dizayn mana bu yerda. O'tirayotgan joyi bor. Buni bilmayman, divan qilsa ham bo'ladi. Mana buni ketadi. Bu mana bunisi ikkitasi ochilib divan bo'ladi, lekin mana ikkinchi etaj ham bor ekan bu yerda.
tipa narsalaringizni qo'yasiz, kolonkalari. Buni ham razmeri o'shanaqa, lekin bu kattaroq ichi mana tepasi. Balandroq. Bu yerda klozetlar bor mana. Narsa qo'yasiz. Bu yerga narsa qo'yasiz. Bekit TV, televizorni ulasa bo'ladi. Bu yerga veshilka kiyimlaringizni ostidan rezetkalar bor. Pastida mana joy bor. Bu 780lik kabina. Bu katta kabina u. Bular o'zi sal narxlari ham qimmat bo'ladi, chunki ichi kattaroq. Yo'q, bu ham yo'q, men o'ylagan darajada emas ekan, toza. Pastda kladovkasi ham bor ekan, unda ham bor. İçi bana toza tutilgan. 2 yildan mı? 2 yil içi de normal. Onu ko'rganimiz 3 yil bo'lgan trak. 2015. Ateyinler bunu ya motorunu açıp karası gerek. Lakin balonları ki ben hayran kola yapmadım. Demek ki bunca bu bo'lgan. Recap qilingan. Oldingi balonlari lekin juda ham arzon manimcha balonlardan deb o'ylayman bunaqa. Balonni birinchi marta eshitish. Yo, motori ham mana toza. Mana bu ranglar, qora ranglar, buni polni dealerda bu yerda o'zini nimasi bor. Tozalab chiqadi, men bilaman, ko'rganman. Mana u ishini yomon qilibdi. Mana bu yerga qarab qarasizlaring, chala qilgan. Taglarigacha mana cho'rib qo'yibdi. Bu tozalik qilsa bo'ladi, bunga e'tibor bermayman men. Asosan motordan yog' oqmasa bo'ldi. Mana buni ham balon motor Volvo. Volvo motor menga juda yoqadi. Taglarida mana krasiya qilib kamera o'chib qoldi. Nimaga men Volvo'ni yana bir tarafini yoqtiraman? Volvo'mi pavorot nimasi qanday pavorot qilganda ko'proq yana men nimaga yana bir nima? Volvo, Volvo'ni pavorot gradusi boshqa traklarga nisbatan, любой trakka nisbatan mana bu yerda qandaydir ko'proq pavorot qiladi. Masalan, parkovka qilishda, pavorot qilishda Volvo любойdan kuchli pavorot qiladi, qandaydir gradusi baland. Hozir mana bu trakni Peterbiltni ko'rsataman, mana bu Peterbilt ekan. Ichini ko'rsataman buni ham. Bu Peterbilt, mana bunaqa o'zi klassikchi dizayn qiladi bular. Hozir klassika yana qilishni chiqarishni boshlagan. Yo'qni ichi skramas ichi. Men bu juda skarasi bor ekan mana. Buni balandligi ko'rasizlar, bu mayda odam qaytib turib bo'ladi. Bu Peterbiltni ichi mana. Bu ham bittalik spalka ekan. Mana ko'rishi. Uji mana bu yerda adelni nima yoqmaydi mana adelni qandaydir nima. Ko'rasizlar, brum bilan Volvo'ning farqini. Mana bu telefonim o'chayapti, kamerasi qizib, bilmayman. Mana ichi bu Kenworthni sidenni dizaynini yaxshi qilgan qandaydir Peterbilt signlari bor. Boshqa mana Peterbilt signlari bor. İç toza manımça bu 2000 ozma aytama 2000 neçinci 2000 14-cü ilmiş ne eken yoğun imaz ki mange içi mamdi bilmeymen mange hanıydı Volvo kop taraftan Volvo yok adı şunge motor pavorot bo'lish karxonalar moshinalarga bizlarga bunaqasi to'g'ri kelmaydi. Bizlar mayda ko'chalarga kiramiz, bu
Bular bunaqa poworot qila olmaydi Volvo'ga o'xshagan. Volvo любой joydan chiqib ketadi. International bu international umuman bo'lmaydi, musorlardan biri mana. International. Buni ko'p banklar ham approve qilmaydi. Biladi bu tez buziladi, shunga ko'p banklar nima qilmaydi, bermaydi pul. Yana nimani ko'rsatamiz? Hozir boshqa traklarni yana olishga harakat qilaman. Hozir o'chirishim kerak, kamera qizyapti. Hozir boshqa trakni ko'ramiz. Mana hozir internationalga keldim. Bu oldisi, bu international trak. Men hech kimga maslahat bermayman, faqat ichini ko'rsataman. Chunki bularning motori, transmissiyasi juda ham tez buziladi. Hozir ichkarisi mana unda ham ikkita spalka bor ekan. Ichi sal maydaroq. Ikkinchi nimalari, mana bu tabosini ham ko'rsatdim, bu ham stik avtomat korobka emas. Bu ichisi mana bu spalka. Kompyuter izni qo'ysangiz bo'ladi. Bu xodinlik bo'lsa kerak bilmayman. Juda mayda lekin. Internet shu. Bugacha. Ko'ramiz. Bular tez keyin Volvo'ni 2 yil haydasangiz, keyin buni 2 yil haydasangiz, ikkovini taqqoslasangiz, bu trak to'xiladi 2 yilning ichida. A Volvo unaqa ko'rsatmaydi bunaqa narsasini, to'kilish va boshqa narsa. Bu Freightliner ham shu ahvol, 2 yilning ichida juda ham tez to'kiladi. Yo, mana Mack bor. Freightliner bo'lsa, agar Freightliner ochiq bo'lsa, ba'zi eshiklari ochiq, ba'zisi yopiq. Bo'lsa ichini ko'rsataman. Mana ochiq ekan. Bu Freightliner. Mana bu ham skorostoy Freightliner. Mana bu ichkarisi Freightlinerni issib yotibdi. Bu 2015 yil ekan. Mana bu ham ikkitalik bet. Mana bu ham nima? Ichki bu. Oynalar bu balandligi baland ekan. Yaxshi. Bu Freightliner'dan baquvvat. No bilmayman. Menga Volvo bari yo'qadi. Poworot bizlarga ko'p poworot главный shunga. Yo Freightliner Volvo ham taqqoslaganda Volvo'ni ko'p joylari menga yo'qadi. Tajriba mana bu hech qanaqa hali trakda yo'q. Faqat Volvo'da bor. Mana bu yerda teshiklari bor. Vozduq chiqarayotgan. Terlagan paytda oyna shu vozduq bilan yo'qotadi. Boshqa hech qanaqa trakda yo'q. Bilmayman, yangilarda hozir chiqarayotgan bo'lsa-da, lekin mana oynasa keyin ikkita o'rtasidan bo'lingan. Buniki ekan. Tak. Freightliner. Bo'ldi. Mana o'rtog'imiz Boyan keldi. How's it going? I'm just doing a review. I'm checking trucks. Okay. So I see everything. Hozir ko'ramiz narxi. 50 man ikkita trakimni ham o'sha vaqtida 56600 ga olganman. Endi biladi u trak yaxshiligini 66000 qilib qo'yibdi. 66000 qancha? Hozir narxini kelishamiz. Chunki 10000 ziyod bu через чур. Men olgan paytim zo'r narxda olganman. U bitta Lexus palka va obichni arzon bo'lish kerak. Lekin o'sha men o'sha trakni olganman, boshqalar ham mo'jiz olgandir. Zo'r trak chiqqan, endi chiqdi. Ko'z tegmasin. Problemasiz trak, hammasi chotki. Bemalol 1 yil 100 ming, 200 mingga yaqin uje yurdim.
problemi qilgan emas. Nur shoklarni almashdi. Mayda juda motor, transmissiya asnovni o'shalar qimmati. 15-20 minggacha motor qilish kerak. Agar buzilsa, no, ular xudoga shukur buzilgan emas. Shunga shuni olishga yana qaror qildim. O'z ko'ramiz agar narxini qancha deydi, o'shanga qarab keyin bu hal bo'lsa trailer ham qarab o'tiribdi. U trailerga ertaga ham borsak bo'ladi. Ko'ramiz. Ofisi mana bu trakaqdan bo'lib. Ko'ramiz hozir. Keladi bu ham. O'zi mana applicationni qayerdan topib qo'yibdi. Arrow Truck, agar kim videoni Amerikada tomosha qilayotgan bo'lsa, mana bu adresga kelinglar, mana 901 North Avenue, Elizabeth, New Jersey. Boyan Panov, markam shu yerda, agar bu ikkalasiga Johnny'ni o'rtog'iman yoki o'sha mana yubordi desalaring, arzon qilishim mumkin yoki men telefon qilib aytishim ham mumkin agar bironta o'zbeklarimizdan yo'q. Nu farqi yo'q, kimdan tashqari qiziqsalaring, menga chiqsalaring, men ham aytishim mumkin. Xohlasalaring, o'zlaring kelib aytsalaring, arzonroq qilib beradi. Chunki trakni olishga narxidan любой joyga gapirsa bo'ladi. Bular xohlagan narxini qo'yadi. Ustiga kamida 10.000, 15.000, kamida 10.000, 15.000 trakni ustiga qo'yadi. Chunki u ikkinchi trakimni olayotgan paytimda ustiga 5.000 qo'ygan edi. Oxiriman dedim, sen nima qilyapsan? Birinchi trakingni 56.000 ga oldim. Ikkinchi trakingni nimaga sen buncha 60.000 ga qilyapsan dedim. Keyin chiqib ketdim ofisdan. Ikkinchi kunga telefon qilib, ke hammasini chotiq qilib o'sha narxda beramiz dedi. Ana bitta kunni ichida 5.000 man yutib oldim. $5,000. Shunga hamma vaqt savdolashish kerak trak olishda. Bir chiqib ketib shunaqa qiliqlar qilsa bo'ladi. Chunki biladi, siz agar ishlayapsiz, nima qilsangiz, bular sizni ham yo'qotishni xohlamaydi. Shunga savdolash kerak. Shunaqa. Ko'ramiz, o'zi ketdi. O'g'illarim bilan gapirib ko'ray nima deyishadi deb. O'z narxiga kelishamiz o'zi. Mana trakdan o'zi chiqdik. Mana 66.000 mana aytganimdek narxini 67.000 narxini, короче, 6.000 ga tushirdi. $6,000 ga tushirdi dealerstva. Hali yana tushiradi. 67.000 ni 61.000 qilyapti. Lekin men buni 56.900 ga olganman. Men shu narxda qoldim. Bular deyaptiki, bizlar traklarning narxi oshgan, nimada narxlar ham ba'zi paytda oshadi. Shunga deydi, bizlar ham oshgan paytda sizlar ham ko'tardik. Shunga qila olmaymiz, lekin 62 qildi, 2.5 ming tushdi. Bunday bunday men boraman dedim. Yana tushdi 1.5 mingga ish qilib 61 mingga dedi. 60 mingga beradi, lekin men o'sha 56.900 ga qolaman. Nohay, maksimum 58 qilsa bo'ladi. Ko'ramiz. Nima bo'ladi? Men bularga aytdim, men shoshilinch emas. Так что mana mashina. Mashinamiz bu gruzovoy bo'lib qolgan, bechora. Buni olib borib berishim kerak. Bu odamga hali berganim yo'q. Yo'qotgan edim. O'sha trailerida shuni olib ketib beramiz. Bugun menimcha kech qolaman, ko'ramiz.